Guardiola'nın yangi jamoasi ma'lum bo'ldi. Manchester City'ni Angliya Premier Ligasining eng qudratli jamoasiga aylantirgan Josep Guardiola yozda klubni tark etishi kutilmoqda. Aslida joriy mavsum oxirida ispaniyalik mutaxassisning shartnomasi tugadi. Klubi bilan hamkorlikni davom ettirishdan manfaatdor, biroq Pepning o'zi kelajagi bo'yicha jo'yali xabar aytmay kelmoqda. Bir qator nashrlarning ma'lum qilishicha, Guardiolani Angliya futbol federatsiyasi terma jamoaga bosh murabbiy qilib tayinlamoqchi bo'lyapti. Garet Southgate Angliya terma jamoasi bosh murabbiyligidan ketganda uning o'rnini vaqtincha Lee Carsley bajarib turibdi. Shunga qaramay Angliya futbol rahbarlari mamlakatning bosh jamoasini jahon futbolida o'z o'rniga ega bo'lgan kuchli mutaxassis boshqarishini istayapti. Kecha qurtlardan bir oy davomida bezarar qutirmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka sirop tikvini kapsulalar bir oy davomida ichasizlar, gijjani 120 xildan oshib turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sydney Площадь Садовой 32. Narichida bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis markazlarimizga metro avtozavod 3-chi vaqtdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Messi haliyam Barsadan pul olib turibdi. 8 kere oltin to'p sohibi Lionel Messi o'zi porlagan Barselonani tark etganiga bir necha yil bo'ldi. Argentinalik yulduz faoliyatining katta qismini shu jamoada o'tkazib, 2003-2021 yillar Kataloniya super klubi sharafini himoya qilgan. Mundo Deportivo nashrining yozishicha Barselona hamon Messiga maosh to'lashda davom etmoqda. Buda Messi kabi klubdan ketgan Jordi Alba va Sergio Busquets ham klubda qolib ketgan haqlarini muntazam olib turibdi. Manbaning ta'kidlashicha Barselona mutasaddilari joriy yil oxiriga borib sobiq o'yinchilar oldidagi qarzlardan to'liq qutulishni rejalashtirmoqda. UEFA rahbari futbolchilarning ish tashlash haqidagi tahdidlarga javob qaytardi. UEFA rahbari Aleksandr Cheferin tig'iz taqvim tufayli futbolchilarning ish tashlashi mumkinligi haqidagi xabarga izoh berdi. Taqvim juda zich, hozir hamma narsa chegarada, buni tan olish kerak. Ammo kim shikoyat qiladi? Eng ko'p maosh oladigan futbolchilar va ro'yxatda 25 nafar eng yaxshi futbolchi bo'lgan klublar. Maosh kam bo'lgan va bunday o'yinchilar zaxirasiga ega bo'lmaganlarni olmaydi. Bular shunchaki futbol o'ynashni yaxshi ko'radilar, dedi UEFA prezidenti. Avvalroq ayrim futbolchilar joriy mavsum taqvimi haqida salbiy fikrlar bildirishgandi. Husanov Yevropada cho'qqiga ko'tarilyapti. Joriy mavsum Abduqodir Husanov uchun juda muvaffaqiyatli boshlandi. 20 yoshli markaziy himoyachi nafaqat Lansda, balki Fransiya chempionatida ham eng zo'r o'yinchilardan biri sifatida e'tirof etib kelinayotgandi. Endi o'zbek futbolchisining iste'dodi butun Yevropada tan olinadi. DataFoot statistika markazi Yevropa klublarida o'ynayotgan 23 yoshgacha bo'lgan himoyachilarning yakka kurashlarda qayd etgan ko'rsatkichlari asosida eng kuchli 3 futbolchini aniqladi. Unga ko'ra Abduqodir Husanov 2-chi pog'onaga loyiq ko'rildi. Lans faoliyatini yoritib kelayotgan nufuzli manbalardan biri Le11HD sayti eksperti Enzo Pilot DataFoot statistika markazi reytingini sharhlab berdi. Abduqodir Husanovning o'yindagi o'sish nafaqat uning uchrashuvlardagi harakatda, balki statistik hisob-kitoblarda ham o'z tasdig'ini topmoqda. O'zbek legionerining jamoadoshi Adrian Thomson mashg'ulotlarda unga to'qnash kelishdan qochib yurishini ochiqchasiga tan olgandi. Husanov qisqa fursatda asosiy himoyachi Kevin Dansoning o'rnini to'liq egallab bo'ldi. U bo'shliqni to'ldirishdan tashqari Lansning eng yaxshi o'yinchisiga aylandi. Husanov himoyada juda katta hajmdagi ishlarni o'z zimmasiga olmoqda. Hozir u yakka kurashlarda yengilmas, tezkor, o'yinni yaxshi o'qiy oladigan, pozitsiyani to'g'ri tanlaydigan, himoyani to'g'ri boshqara oladigan futbolchi sifatida e'tibor qozonmoqda. Bu ko'rsatkichlar bo'yicha Yevropaning 23 yoshgacha bo'lgan eng zo'r 3 himoyachisidan biri hisoblanadi. Aniq statistik ma'lumotlarni keltiradigan bo'lsak, top 5 chempionatlarda himoyadagi yakka kurashlarda g'olib chiqish bo'yicha Abduqodir Husanov 64 ta yakka kurashdan 84.4% g'olib chiqqan. Faqatgina Arsenal vakili William Salibadan orqada. 74 ta yakka kurashdan 86.5% da ustun. Bu borada 3-chi pog'onada qator grand klublar e'tiborda turgan Leipzig futbolchisi Castello Lukuga qayd etilgan. Shu o'rinda William Saliba o'zbek futbolchisidan 3 yoshga katta ekani va tajribasi ko'proqligini inobatga olish muhim. Lans darvozaboni va sardori Brice Samba aytgandek, Abduqodir Husanov monsterga aylanib bo'lgan deb yozmoqda Enzo Pilot. O'zbekiston Olimpiya jamoasi sardori Jasur Jaloliddinov bo'ydoqlik bilan xayrlashdi. Futbol Time jamoasi va obunachilar nomidan Jasurbek Jaloliddinovga baxt tilab qolamiz.